Uyima sifatli tandir qo'yishim kerak, nonxonama, tandirxonama sifatli tandir qo'yishim kerak deb yurgan akalar, og'alar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Xudo xohlasa, sizlarga sifatli tandirlarni ko'rsatib o'tamiz va nishat tayyorlanishlari haqida ma'lumot beramiz. Hurmatli obunachilar, inovatsiz og'am tushuntirib o'tadilar. Ayting, og'a. Tandır bo'yicha ma'lumot beradigan bo'lsak, asli tandırni zanti sifatli bo'lishi uchun buni ishlash nimasida bo'ladi, ishlashida bo'ladi-da. Birinchi na layından boshlaymiz. Na layni ko'rsatgan ina. Lay deganimiz ish yerda yana bu zamonaviy apparatda chiqmay qaradi lay hozir. Bu apparatning ishini 10 bola bunda o'zida sifatlatib olmaydi. 10 bola ishlasam buning sifatli bo'lmaydi-da. Shuning sifatli lay ishlaydi. Ham layimiz 7-8 kun dam olishi kerak bu yerda, sifatli tandir bo'lishi uchun. Keyin i qalinligi ham shu to'qmoqinda buni gap. Shu ach tandirni sifatini shu ach hal etadi buni. Tandirni yurtiz bu nonxonani tandiri bir o'g'illik. Ariqlar 1 metrlik. Bular под заказ tayyor bo'ladi. Под заказ tayyor bo'lib turibdi tandirlarimiz yana. Bu tandirlarimizni 2 xil variantda beramiz. Buni xohlasalar xom o'zini olib borib shu yerda o'rnatib beramiz. И buni xumuzda pishirib, 1200 gradus o'tda pishib, tabiiy gazda, ya tokdan emas, ya boshqa narsadan emas, tabiiy gazda, haqiqiy xumuzda pishiramizdan olib borib o'rnatib ham beramiz. Hammasi kelishilgan narxlarda bo'ladi. O'zine yarasha narx bo'ladi. Xomi, masalan, 1 million 200 ming so'm bo'ladi bo'lsa, pishgani 2 million 200 ming so'mni olib borib o'rnatib beramiz. Endi xomi bilan pishganni orasida keladigan bo'lsak, buni, masalan, xom tandir u yoqda pishiradigan bo'lsak, u anda 3 kun o't yaksak ham bir ma'lum miqdordagi joyi pishadi. Pishgan tandirimiz bo'lsa, 100% deshinadin pishadi. Bemalol 3 tandirni olib borib o'rnatib beramiz. Kesak berishi, boshqa narsasini hammasi javob beriladi. Unday narsalarimizdan shunda pishirib bersak tandirni. Xumuzdan chiqqan tandirlarimizni. Hamma tandirimiz shunday bo'ladi. Masalan, mazaka tandirlarimizni ichini ham soladigan tandirlarimiz bu yerda hammasi xumuzda pishadi. U yanqinli o'dinda pishgan tandir yo'q bizada. Hammasini xumuzda pishirib, hammasini o'rnatib beramiz. Shunday bo'ladi-da. Endi hozir xumuzimizni ham ko'rsatamiz, pishiriladigan jarayonlarni ko'rsatamiz. Tandirni ichi razmeri bo'ladigan bo'lsa, hammasidan bor, hammasidan kelishib yetkazib beraveramiz. Xorazm, Qoraqalpoq bo'yicha доставка miz ichinda bo'ladi. Keyin viloyatlarga chiqadigan bo'lsa, kelishilgan narxlarda qilib beraveramiz uni ham, доставка sini. O'zbekiston bo'ylab доставка kelishiladi, Xorazm, Qoraqalpoq ichinda bo'ladi. Pishgan tandirlarimiz ham hozir yana xumuzimizni ko'rsataman sizga. Vajimiz yana xumuz deb aytiladi bu yana. Bu yana pishgan tandirimiz yana. Yana sesine qarang buni. Yana. Pishgan tandirimiz shunday bo'ladi. Bunning tandirimizni xumuzdan 1.20lik nonxonaga deyin, 1.30likdan deyin chiqadi. Xohlagan razmerinda pishirib beramiz, o'rnatib ham beramiz. Kelishilgan narxlarda bo'ladi-da. Razmerine qarab narx qo'yilaveradi tandirlarimizni. Yana shunday bo'ladi. Buni sifati shundan Pishadi, bo'ladi. Tamam. Minnat pishgan tandir borku, точно sifatsiz bo'lmaydi, xudo xohlasa. Sifatini Ovozini 100%. eshitdingiz axir. Voy, mashalloh, zo'r lekin. Xudo xohlasa, hazatib ishlatasizlar. Bunga girgan tandirni bırakı üzerimizde kaladi. Sifati chiqadigan bo'lsa, üzerimizde kaladi. Ne uchun? Çünkü bu hamma narsada hal etadi bu shu o'tni ichiga giradi bu. U anda bo'lajak jarayonda ham shu yerda bo'lib, bırak shu yerda kaladi. Buni pishganini 100% yaxshisini olib boramiz bundan chiqqanini. Ha, demak, sifatsiz Ava, bo'lsa, sifatsiz shu yerda bo'lsa, bundan. Shu yerda qoladi u. Hech yerga chiqolmaydi shu yerdan. Shu yerda hal bo'ladi. Ne uchun? O'ta shu yerda giradi axir. Olib borib 2 kunda 3 kun o't yaqinmiz shu yerda. Shuni ichida pishiramiz. Bırak bo'ladigan bo'lsa, yana yiqib tashlaymiz. Meydalab tashlayimizdan отход bo'ladi. Bo'lgani shu, shunday bo'lib chiqadi. Bu sifatini 100% bo'ladi. Bunday xumuzda pishdimi, demak, sifati zo'r bo'ladi. Ova, U bizlardan chiqib hech yerga bora olmaydi. Bırak bo'lsa, shu yerda qolib ketadi. Tushunarli. Bo'ldi, esa hurmatli obunachilar, hozir videoni oxirigacha ko'ring, sizlar tayyor bo'lgan tandirlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Og'a, pishganlar haqida, tayyorlar haqida ham bir ma'lumot berib bersak. Endi yana pishgan tandirimiz zamonaviy xiylisini netamiz sizlar yana. Обзор etadigan bo'lsak yana. Bu hozir mazakasi yo'q buni, mazaka tayyorlangan. Bu ham 100% ichib pishgan tandir bo'ladi. 80lik razmerimiz. Bu ham 80lik razmerimiz yana bonuslari bilan turibdi bular. Içindeki tandırımız 100% pishgan. Bonuslari içinde 2 million 200'den gelişip beramiz bunu. Bu tandırlarımız 60'lık tandırlarımız. 1 milyon 600'den buna ham gelişip beramiz sizden abunachilarimizga. Ina qarang, bunu içine qarang bunu. Pishgan tandırni har qachon qarab oling, ichine o't yanmagan bo'ladi. Sharaf ham sepilmagan bo'ladi pishgan tandıra. Bu pişmeyen tandırını şərəvə bilan gizlab olib boradilar. Pishgan tandırning ichida umuman o't yonmagan, shu durishunda turgan bo'ladi bu yana. Pishgan tandir. Buna o't yaqinmiz biza. Xumuzdan chiqadi, shu dikamizda qo'yamiz shunda. Egasini o'zi o'tlaydi buni shu anda. Shunga deb o't yonmagan bo'ladi. Ana shu ana haqiqiy pishgan tandir bo'ladi. O'rtacha tayyorlab berasiz ekandan Biza demak. O'rtacha tayyorlab qo'yamiz. Buni egasi olib borgandan keyin bir 2-3 filta poya bilan sal qizdiradidan sharavasini uradi. Buni hozir biza sharavasini uradigan bo'lsak, pishgan tandir bilan xom tandirning farqi qolmaydi. Nima uchun bilmaydilar. Shuning uchun sharava urilmaydi turadi. Haqiqiy pishgan tandir olaman desalar, sharava septirmayin, sharava urdistirmasdan olsinlar tandirni, ana sifatli tandir borgan bo'ladi shunda. Ha, tushunarli. Hurmatli obunachilar, pastda telefon nomeri qoldirdik. Biz ham manzilimizga keladigan bo'lsangizlar, Xiva Yangiariq yo'lining ustida yine manzilimiz Yangiariq kulolchilik markazi deb yozilgan. Xiva Yangiariq yo'lining qatnov ustida yana. Kelaverasizlar. Kime shunday zakaz tandirlar kerak bo'ladigan bo'lsa, hammasini yetirib beramiz, sifatına garantiya. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, ekranda telefon nomeri qoldirdik. Agarda siz nonxona, somsaxona biznesi bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, xudo xohlasa, bilaman sizga albatta sifatli tandir kerak bo'ladi. Shuning uchun shu ag'amlarni telefon sifatli tandirni basasdan biznesingizni rivojlantiraverasiz, xudo xohlasa.